Assalomu alaykum, hurmatli Taxtachi uz kanalini kuzatuvchilari. 6 metrli stropilani zo'ri bormi deganlar uchun mana yangi taxtamiz keldi. Xudo xohlasa, tushiramiz. Razmerlari 11,5 ga 3,5, uzunligi 6 metr. И birinchi sorti, yaxshisi, quruq, российский, 100% сосна. Белорусский emas. Ha, tilinishlari ham a'lo darajada. Mana, ko'rishinglar mumkin. Narxi 95 ming so'm. Kimga yana shunaqa taxtalar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshiboy, taxta va qurilish mollari bozori, 585, 586, 571 yo'l, 3 yo'lak. Har xil razmerda taxtalarimiz bor. Aloqa chiqaverasizlar. Kanalga a'zolikni kuchaytirib, uzoqdagi yaqinlarga videoni tirsitib jo'natib qo'yasizlar. Qurilish qilmoqchi bo'lganlar aloqa chiqaveradi.